Assalomu alaykum, Xorazm ahli. Hozir bunda Fitxona keldik. Garantiya yazmoqqa. Yana bu yerda ozgina sal tushunmovchiliklar bo'libdi. Теплый пол tashalgan, yana вязальный проволока tashalgan. Bu akşam ne bo'ldi? Gidroplastni seminari bo'ldi. Shu vaqt ham aytib o'tildi. Инженер simlardan лучше жгут или alyumin sim kapelli bog'langlar deb. Shu narsaga ehtiyot bo'linglar. Bu narsa so'nglik bilan qizib, sovib, расширение berib, shlankani yorish olib keladi. Утечка bo'ladi. Shuni kesib qo'yg'anlar. Hamma shuni bog'langan. Iloji bo'lsa shuni ishlatmanglar. Жгут bor. И именно kapelli alyumin simlar bor. Shundan bog'lan yaxshi. Yine bu ustalara просто bir namiz, maslahatimiz, tushunchamiz. Lekin har kim o'zidan bilganini aytadi. Bizlardan aytib o'tish. Yana bir narsa aytib o'tsak edim. Bunda yana gaz truba kelib turibdi. Полный demirdan o'tib turibdi. Ko'rib turgan bo'lsangizlar, ertaga mabodo qo'ng'ishlar электросварка ishlatib, massa berib qo'yadi bo'lsangiz электросварщик lar. Shu vaqtda inshani полный demir bu. Yana bu ham demir bo'lib turibdi. Shu narsani orasini plastik bilan uzib berish kerak, или bu yerdan shuni накидной adapter qo'yib, bu yerda или teyinda uzib berish kerak. Nima deganda massa olmaydi. Ertaga gaz klapanni, kotelni narsani saqlaydi, gaz klapanni miyasini. Shu narsani ham ogohlantirib o'tamiz.